Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaykum, hörmətli izləyənlər. Həftəlik mühüm xəbərlər proqramımızı izləyənləri qarşılayırıq. Mən Abdullah Yalqın. Qadirli izləyənlərimiz, bu gün 2024-cü ilin 14 yanvar şənbə. Hər şənbə günü bir həftə ərzində buлып ötən məlumatımız Şərq Türkiyəstanı ilə əlaqədar olsun və ya ki dünya gün tertibidəki ən mühüm xəbərləri qısa analiz qan şəkildə huzurunu oxunub gəlirik. Qanındaqdan aldı bilən bu həftədəki mühüm xəbərlərimizdən mövzulara göz yürütdüb ötəyik. xitoy 2024 ming yigirma to'rtinchi tor pitni ig'volirga zarba berish yili qilib bekitdi xitoy urumchida atalmish jun'o millati o'rtaq kavdisi toliq maxsus yig'in achdi isroilni g'aziliki irqiqirg'inchilii haqida isbat anglash boshlandi inson aqlarini ko'ztish tashkiloti xitoy insoniyatga qarshi jinoyat sodir qildi dunyo musulmon alimlar birligining yig'ini muvaffqiyatlik oxirlashdi amerika bilan angliya angeliya nuqtalarini bombardimon qildi turkiya parlamenti a'zosi sananurchalik uyg'ur yigiti bilan to'y qildi mavzuliq xabarlarimiz bo'ldi aтa birinchi xabardan boshlab ko'z yugurtib кетелi xitoy 2024 ming yigirma yilda atalmish to'r fitni ig'vodir'a zarba berish yili qildi qadrli ko'rirmanlarimiz hayron qoldikmi yo'q chunki bu numussiz tajovuzkilar har yili hatto bir yilning ichida qanchaligan qitim har xil sabsatlarni o'ttirg'ic chiqirib turib qimmg'an mshundoq usullar bilan so'zlar bilan atalmish Şərq Türkiyəstan xalqını ümumi üzlük onun beşiş hər cəhətdən bastırış üçün bütün küçələrdən iş qət edirdi. Bulubmama mə, məsəl bu şundaq nimləri elan vaxtı da mənin qızarıb bilish, onun qızarıb bilish mançı külü üzküllük o hərəkət, bu hərəkət deyəndə bütün Xitay miqyasında elib var digəndəki toyğu bəsimi xəbərlərdə amm bizni sharq turkistonda qandoq vakshiabuii hammamiz yashab Bu kishilarbilimiz bushuusi bir e, numussilii xitoyniki xitoyj ministrligi iki ming yigirma to'rtinchi yilda atalmish torpitni ig'vo xuddi toru xitoyniki toridin qichib qutulyotgan birabi ishqoandek mana shundaq sabsatlar buni qizarib birish tuzash maxsus harakat yili qilamiz deb buni e'lon kılgan. Arkadan Hıhtay'dan Çeyhe Örgaları atılmış Pakiz Torboşluğu muhitini hakiki qoğdaş. Yani demek Hıhtay Komünist rejiminin ağzı bilen sözleydi. Gön. Şu nemedisi Şunu kıldı Allah Hıhtay rejimine bu komünistlığa nisbeten Pakiz Torboşluğu onun da başka her kandak fikir, her kandak söz hareket hemisi buzuk ideyalı hem de Bu hem de bunun mühendisi.

Gensudiki rtavash voqeasi to'g'risida xabar va yomong'arazlik so'zlarni e'lon qilg'uch ha ma'muriy jazo aganligi qarma shar organi ma'lum joyda zo'ravonlik terrorlik telovsi yuz borganligi haqida uchur tarqatqichiha ma'muriy jazo aganligi qumul shahri artrktordi soqchi mashinasiga hujum qilish qurol yaroq bulash to'g'risidagi uchurni tarqatqichiga ma'muriy ma jazob aganligi aqsu viloyati uchturpaorgandan bo'lsa to'rdi uchur tarqatib nachar ijtimoiy ta'sir paydo qilgan bir kishiga ki ma'muriy jazo berganligini bu bah tipikdilo deb bu safsatini o'tirib qoyib shu e, bu yilni ikki ming yigirma to'rtinchi yilni umumyuzlik shunino'ylab baqaydigan chet elda yashayotgan har qanday bir kishi bu tajavuzchilarniki yani mushunda yuqorida ti ayib o'tgan tipik dilo deb o'tirib qo'yilgan

bir minutni to'xtatmay bosturish tutqun qilish buni ham birlikda ilib bero xo'sh yana bir xabarimizga kelsak xitoy urimchida atalmish jung'o millati o'rtaq kavdisio maxsus yig'in ochdi yana shu safsatilar yana shu yillardan buyon a yanashu hu qo'shmaq tuqqan siyosi chiqqan vaqtda bu xildai ko'rinishlar ajoyib chiqqan insonni ko'nls o məşə millətimizdən yəni ya qazaqlardan o məşə uygurlardan digəndəki səhnələrə çıxırıb toxtumay sözlətdi. Bu nəsini yenə qayıtmadan başlanıqının bir demisə demdi. Bu pul virus məsgilə bu toxtab qalanda onun kəndin bu lağir məsələsi ilə bu nəsə biraz peseyəndə həqiqətən hazır qayıtmadan yana yəni bu şindək millətimizdən yəni ya qazaq qırğız qeynaşlarımızdan içindən səhnələrə bunları çıxırıb durub özünün təşviqatını xitoy uyg'urdan ayirlamay tashil qilyotd xitoyniki o'n to'qqiz o'lka shahar va xitoy ijtimoiy fanlar akademiyasi markaziy millatlar universiteti xitoy taratqu universiteti qator oliy maktablardan kelgan 200 yuzga yaqin xitoy mutaxassisni xitoy rejimi to'rtinchi beshinchi yanvar kunlari shu atalmish junxon millati o'rtoq kavdisini mustahkamlash degan bu safsatini o'tirib qo'yish uchun urimchiga bularni edi urimchiga bu atalmish mutaxassislarni chaqirib bu yerda jumg'o millati o'rtoq kavdisi i bu millatni qanday qilib assimilatsiya qilib yo'q qilish shu mag'u xitoyniki zuvani bo'lib yillardan deb kaobchade mshunda qozoq qirg'iz xalqimizni so'zlitib qon bilan go'sht tak tuqbiz demachi shuncha voa numussizlik bosturish yani insonni nafas og'idek holatda qo'ymaydigan bir muhit bir sharoita yashayotgan xalqni numussizlacha yana saknaga chiqarib bu xitoy uyg'ur millati bu buyedaki sharq turkistondaki xaliqni qon bilan go'sht bilan yog'dek bir biriga ayirlanmaydian bir birinikisha uchun homii o'rtoqv butunlay umumlashtirish bu xalqni ihida buni qanaqa qilamiz deb mutaxassislarni chaqirib bu tashviqotni qilyaptia va bu yig'indi keyishk mutaxassislar i kelgan bo's yig'indikein yana vatinimizniki atalmish xitoyniki tarixini xitoyninki o'ziniki o'ydirib chiqqan bu sharq turkistonni tarixini burmalag'an ...müziği veya ki aşınlar milletle itibarla tanıştırgan yerlerini bulan ziyaret kıldırıp bunu muşuna kılıvatındır. Muşu suretlere karşı muşu bütün kim kimi vaga bizden bizden kadimi muşu ...atalım şimdi anamdı bulan sözdü bu işe. Bu yad yaşavatkan halkına az suretle karabakan yani hatta yani karabakan Yani ve Uygurlar nimese ancak muşu vaga mı? Köpünce tarihten biz hatta Uygur zik muşundak <laughs> degan diye bir tuyg'uni har qandoq sayohatchigami buni his qildirish xsi buni to'xtamay tashi qildi o'zini qilayotgan to'xtovsiz jinoyatlarni uyushirdi bir boshdan va atalmish nurg'un sayohat maktabini kelib ziyorat qildirai to'xtamay hammani mayli kun xabardirmiz bo'lsin boshqa axborotlarni bo'lsin ko'rib turib ko'rib turyapsizlar qadrli ko'rirmalarimiz ya'ni jinoyat mana shunday har tarafdan davom qilyottidi to'xtovsiz holatda xo'sh yana bir xabarimizga kelsak isroiliyaning g'azzidaki irqiy qirg'inchiliki haqida isbot anglash boshlandi qadrli ko'rrmanlarimiz yettinchi oktabrdan boshlab palastinda yuz berayotgan bu qatli inson tasavvur qiluvsiz jinoyat bir minut to'xtamay davom qilyotidi bu pojialani qanchaqatim so'zlsak her sözlügen de her oyluğunumuzda, her tili huzurunda aşka vaktimizde gözümüzden çıkıp azapla da her birimizde elbette. Bu kırgıncılık için nurgun çakırıkla, bayanatla, kararla hiçbirisi itibarıyla ilin bir peyitte bu kadar. Cenub-Afrika'nın sıra idiyani, irki kırgıncılık cinayeti bilen birlashgan davlatlar tashkilotining ng yuqori adliya organiga ariz qilish deyiluvsi haqidagi isbot anglash gollandiyaga joylashgan xalqaro jinoiy ishlar sudt sutida mana shu yerda boshlandi bu haftada. bu sotqa sunulgan sakson to'rt batlik ariznamida janub Afrika, janubi afrika davlat sungan buni ariznamida xalqaro sod isroilyaning irqiy qirg'inchilik shakllaniriaigan barliq harbiy hujumlarni darhol to'xtatish va g'azna xalqiga qilayotgan hujumini to'xtatish haqida tezdam buyruq tushirishi e, kerak deb buyruq tushirish kerak e, so't. bu sod e, dab e, bu chaqiriq qilindi e, sot ammo sotchilar e, bu deloa bir necha oydan keyin hukm chiqar bildirilgan xabarda bildirilishicha bu janobi firqa xalqaro jinoyat ishlar sud mahkamasiga ariz sunishi bo'lib advokatlardan advokatlarni advokatlarni bu nimaga janubi firqa adliya ministri ronald lamo lamo janubi firqani israliyani ayblashini qo'llash uchun vakillar umirini boshlab mazkur sudtga qatnashadigan boshqa daliq advokatlarii taklif qilgan sudda soda uli au uchunulari so'z qoldirish uchun xo'sh yana bir xaimizga kelsak inson aqlini ko'zish tashkiloti xitoy insoniyatga qarshi jinoyat sodir qildi albatta bununga o'xshash doklat qarorlar e, e, har yili e'lon qilinyottidi xilma xil nupuzluk tashkilotlar e'lon qilinib kelyotadi xitoyni jinoyatlarni yala ham davom qilayotganligi haqida bu shunin jumlasiki bir xabar xalqaro inson aqlarini ko'z tusish tashkiloti ikkin yigirma to'rtinchi yil yari shariviy doklatni e'lon qildi albatta bu doklat nurg'un davlatlarningki e, kishilik huquqqa ka aloqador qandaq deabo'l e'lon qildi har yili buni ichida hammasi bor biz faqat xitoyningki ham sharq turkistonda ham hong kongda tibetda nimalarni qilyotganligini bu dotavili holatda qo'yilgan hong kongni butunlay xitoyni kontrol qilib olganligi uh, bu atalmish ikki davlatda de bir qonun degan bo'lganligini tilga olib bu yib uh, bu amerika buatorli g'arb davlatlaridan xitoyga keskin shaklda şe shein hokimiyat kelgandakeyin s bu bostirishga qarata g'arb davlatirlan kuchlik shaklda xitoyga ol ayblandi bu, ıı, 11. Diyene, Dökunata, bu yankı, o'n 11. yanvarda fransiya xabariniki xalqaro radiosiniki xabarda yana mazkur doklatni muhim mazmunni e'lon qilgan bo'lib do'klatda xitoy rejimi raisi shi zen vaziaga o'tirganda bu 10 yil ichida butun xitoyniki insoniy huquq haq huquqlarni bosibturishnin borgancha kuchayganlakein sharq turkistonda e, alli burun insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilinganlira ta'kidlangan mishal bachiidni nemisiga shu qarorni oxirgi qarorni o'ylab boqayli u bu yerda irqiy qirg'inchilik jinoyati yuz berayotgan bo'lishi mumkin degan shakldana siliq sipoyi e'lon qilganhamda buyda deydiki sharq turkistonda alli burun insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilyotudi xitoy degan shaklda bu e'lon qilingan insoniy huquqlar qattiq bostirildi bu amerika va kishilik huquqi hurmat qilgan boshqa davlatlarni qisqa muddatlik siyosiy manfaatni ko'zlab bu davlatlardagi insoniy kishilik huquq masalalarga ko'ngil bo'lmaganligi uchun e, şün mana shundaq jinoyatlar yuz beryapti deb tanqid qilingan chunki e, o'tir'i qo'yilmaganligi bu davlatlarniki e, poisiya bildirmaganligi uchun bu dunyoda xitoy va boshqa dunyoniki diktatorlarniki teu jurat qilishig'a sabab bo'lyottidu degan shaklda e, buning eng tipik misoli xitoy deb otirib qo'yilgan bu da yuzdan ortiq davlatniki inson insonni kishilik qoylgan bu doklada shu xitoy haqidaki mazmulloni o'ziham 12 bətlik, yəni Xitay nənə tinayətlərə tərlədilən məzmunla 12 bətlik ötrüq uyulğan. 100 dövlətin təsəbbür qoyuladı. 100-ün artıq dövlətin məsələsi ötrüq uyulğan, faqat Xitay 12 bətl. Xoş, Dünya Müslüman Alimlər Birliğinin yığıını müvəffiqiyyətlə axırlaşdı. Qədər görmədirmiz biz həftəlik və gündəlik xəbərimizdə bu heyət ninki Şərq Türkstan ulamaları birliğinin təşkillənən Xalqaro Şərq Türkstan Təşkilatlar Birliyinə Ərəb Dünyasığa münasibətlik bölümüninki məsul olan birlikdə qılınıb atdığı bu ziyarət haqqında biz gündəlik xəbərimizi təfsili halda məlumat. Bu yığın xülasə şəkildə axırlaşdı. 6-cı növbətlik Dünya Müslümanlar Ümmah Birliyinə 6-cı növbətlik ümumi yığını 6 yanvar başlanıb 11 yanvar Qətər paytaxtı Doha-da axırlaşdı. Əlbəttə bu yığınğa dunyoning har qaysi jeylardaki butun islom dunyosidagi nufuzliq vakillik salohiyatga ega o'z xalqini shu tunilgan va dunyodamu nufuzliq nufuzi bor olimlar tashkilot raislari islomiy tashkilotlarniki mas'ullari degandek muhim kishilar işte, qatnashdi albatta sharq turkiston xalqiga vakolitan muhojiratda eng kuchli xalqimizni tamsil qilib xalqimizga vakoan xalqimizga butun kuchi bilan xizmat qilayotgan shar turkiston o'limolar birligidan ham o'limolar birligining raisi sobiq raisi va yana bir o'limolar birliginiki azo abdurahmon jamola doktor alimjon bug'day atla shrdkr qatnashdi bu yig'inga va xalqaro shar turkston tashkilotlar birligini arab dunyosiga munosbatlik bo'limininki rəisi məsuliyyətli Muhamməd Əmin Uyğur rəyimə qatnaşdı. Əlbəttə bu yığınca jariyasında, başkölək yığınca jariyasında məyli ölüm adımız olsun, məyli təşkilatlar birlikinin vəkili olsun. Bula İslam dünyasındakı məşhur ləfzlük alimlərlə bütün fürsətləri payidlınıb söhbətləşdi işte, ayırım-ayırım halda. Şərq Türkindəki vəziyyət məsələlə oturuğu qoyuldu ayırım köləşlədə.

birliknin icraiy a'zaliqiga 40 kishilik icraiy a'zosi olub onun birisidan Şah Turksa ölümalar birliknin sabiq rəisi doktor Ataulla Şahiyar tanlanğan məsələ. Bunu albatta biznəm məslimiznə bundan kint həm güclük oturuğu qoyulışıq səbəb bulduğan möhüm bir qadamdır. Albatta bu yığanda başdan tədbibdə şulayə qoyulğan filimlər də bu bütün İslam dünyasının məsəlləri, ölümaları təşkil etdigan məsələ. islom dunyosidagi zulmlar bu tilg'a ilinib sharq turkiston masjidini aloyida bu o'tirib qo'yilgan filmnimi jonli shaklda kun tartibga keltirilgan sharq turkistonda xitoy tajovuzchilari mana bu shunday shunday bunday ishlarni qiliyo'ti deb va dunyo musulmon damlar birligini tim xitoyga e'lon qilgan bu chaqiriqlar chaqiriqlarmasanga e, bu yerda bo'layotgan jinoyatlarmi tilga ilingan chaqiriqlardan tartib e, kuchli shaklda o't turg'u quyildi xulosa o'kilyodii yig'inni xulosai to'kilyotidimi e, yanada e, butun masalla e, tilg'i ilinish bilan birga sharq turkiston mə, e, bu yerda tilg'i elindi va o'limalirmiz ko'rishgan ayrim ko'rishdi bo'lsin hatto o'zining Hong Kongdan xitoymi buyoga o'zinibot ular xitoyni axlab shu olimlar bilan ayrim ayrim uchrashlarda uyg'urlarni eh, qarlab xitoy rejimi taraf turib gap qilganlai buni diqqat qilish keraklikkanlii o'zaro suhbatlarda bo'lganedi buning kendi bu oxiridagi xulosabuydii bizning vatanimiz sharq turkistondaki masillarniki hu ham kuchlik bundan keyin til'a ilinishi xitoyni aldam haltisiga tushib ketmasligi degandek masillar tilga ilingan va hay'at oxirida qi ko'rinishda bo'lgand turkiyadan boaurn o'ilani turkiya konsulxonisi turkiya elchixonasi yerda biz alchix yana bizni ormiziib o'tgani xayrli bo'lishini umid qilamiz xo'sh amerika bilan angliya uiylar bombardama qildi bu o'tir sharqdagi urush qadrli ko'rmalarimiz bu falastin isroila otsii bu jinoyat Çigümetlə bu albatta urğun analistlər də gəndək. bu uruşun Məşrayəndəki barlıq dövlətlərgə kiniyib getiş xəopunun bu adıq tilə elnəvətqan deyəndək bu uruş yenidən bir kəbha əçilib hazır neməgə Amerika ilə İngiliya albatta bu husilamı Yəməndəki İran onun axsturvadıdan biz bilmiş bu husilə Siraylanın xəzizigə qaratqan Ө, bu vakshi bombardimoniga qarshi біз isroilyaga hujum qilamiz deb ilgargi бәгендік, бір қаншы qancha qatim isroiliyani kemalariga hujum Бұныңға bununga raddiya qaytirish uchun buyorda hozir mirka bilan angliya o'n birinchi yanvar o'n birinchi yanvar kuni poytaxti sana Elbette bu dünya akbaratlarına ıı, kızık noktu bulup hem de kanallarda birildi. Amerika Prezidenti Joe Biden Kızıl Deniz'de hücum Kızıl Deniz'de hücumların atgan, nişan hava bombardımanı doğrusu yazın bayan dedi ilan kılıp bugün buyruğun boyu, içe Amerika harbi kısımları Angeliya kısımları bilen birlikte Avustralya, Bahreyn, Kanada ve Golandiya'nın kol dışası da Husi isyancılarının bazı ıı, noktalarını bombardıman kıldı diyen şekilde bayonot e'lon qildi jo bayden u xusiylarning to'qqizinchi yanvar amirka paroxodlirga qilgan bir qator hujumlarga xalqarolik birlashma qism bilan javob berganligini javob qayturganligini askartib yamandagi bombardimonlar amerika va ittifoqdashlarnin dunyodagi eng muhim soiaa birida safar erkinligining xatarga ittirilishiga va fuqarolarimizning hujum nishoni qilinishiga qarab turmaydi dedi qattiq tadbir qo'ldanmiz degan shekildi bayon e'lon qildi angliya bosh vaziri rishi sunak bo'lsa umu yoz bayon e'lon qilib buni qubul qililib bo'lmaydi ya'ni usilarni buyadaki dengizdiki hujumlarni angliya har qachon safar qilish arkinlikini va sodini arkim bo'lishini qo'qdaydi bu sababdan Rusiyalar kız zerre ve dünyadaki deniz katnaş transportunu kullanış maksadı. Amerika ile birlikte Hollanda, Kanada ve Bahreyn'le kullanış aslında Rusiyaların e, hücumlarına karşı hücumlarına çetildiğin nişanlarını özümüzün kullanış ve ram ramkisi de hücum kalemiz, bombardıman kalemiz diğer şekilde ve bu kadar mı kaldı diğer şekilde bayanatıyla kalan. E, Amerika devlet Müdafiə ministeri Austin Bosa Rusiyalarının

yuqur deganimdek yamanda hozir yamanni asosiy jihatdan hokimyikni qo'lda tutib turayotgan va iran kainda bo'lgan usila mshu xalqaro bu g'aza bobardima boshlangandekin isroilyaniki bu o'tgan ham isroiliyani ham amerikani chunki qo'lla isroiladeb uni kemalarga hammasi biznin nishonimiz bo'ldi deb bayonot e'lon qilib hujum qilishga boshlagan edi shunik kelgan bir harakat xo'sh yana bir xabarimizga kelsak turkiya parlamenti a'zosi sana nur chalik uyg'ur yigiti bilan to'y qildi qadrli ko'rinmalarimiz albatta bu nima uchun hamda albatta bizni yozma xabarimizda haftalik kundalik xabarimizda har xil ko'rinmalarmiz go'zal inkastrni ko'rdik albatta birazdan e, toykını falan toy kıldı dedi belki, normalde bek köp uçurmayı Lakin bu e, Şarkı Türkistan meselemiz ya Türkiye'deki Şarkı Türkistan davasına her taraftan paydısı ba e, icabi tesir buludugan e, ve bu e, toy kocacı yigitnamı bu rakalışın kim? yillardan buyon mayli turkiyaniki e, ichki turkiyaniki nufuzliq axborotlarda bo'lsin va boshqa dunyodagi nufuzliq axborotlarda asosliq turkiyanii e, xabarlarda televizorlarda xalqaro e, vaziyat turkiya e, siyosati e, masalalarga analiz yurgizib kelayotgan bo'lsin sharq turkiston masalasini davomda holat o'ti qo'yilgan vaqtida mayli e'lon qilayotgan e, turkcha inglizcha maqolalar bo'lsin bu masalda davoning ichida bir shaklda siyosiy faoliyat qilib boshqa siyosatchilarga o'xshab qilmagan bo'lsa o'ziniki ilmiy xizmatida daim doim xizmat qiliyotgan uyg'urlarnin birisi bo'lganligi uchun ham turkiyadaki bir siyosatchi bilan to'y qilganlii va bu to'y sorindiki qaraydigan bo'lsak butun turkiyaniki hokimiyatniki va siridiki barliq kishilarniki bu to'yga qatnashishini o'zi

...şu hazırki hakimiyet hakimiyet Vatkan Türkiye'deki Adalet ve Terakkiyat Partisi'nin İstanbul Milletvekili. Hem bu e, Türkiye'deki kanal Medya Kuruhi'nin ki, yani onun asıl kançılıklı kanalları var hem de... E, ...bu kanalın ki e, muavin reisini e, Mustafa Çelik'in kızıyım. Yani. E, şunun için e, bu yerde elbette ilgirde, e, ilgir ki... Ma istanbul millat vakili bo'lishdan burun antaliya millat vakili ekandi e, yillardan buyon siyosatning ichidagi e, bir xonim e, buninki e, bizning uyg'ur yigiti e, mshu seta ya'ni turkiyaning strateiik tadqiqot markazi bo'lgan e, markaz turkiyada e, bu qilich bug'ani bo'lsa shu setaniki vashington Türkiyədə məyli prezident Erdoğan bolsun və ya ki başqa ministrlər bolsun, hər qandığı Amerika ziyarəti olsa, şu SETA mərkəzdə birə söz qınma, şulaydı məxfirlər, məxfi olan kitoblar şığını orlaşdırıb Türkiyənin siyasəti, xalqara vəziyyətin oturuğu qoyma keməydi amala məlum bu gəndik. Yəni Türkiyənin nəhayət mühim bir orqanı SETA-dır. Şu ə, həm Türkiyədə, həm çətəldik ki fəaliyyətlərini qulluyatdı. albatta bu to'y marosimiga qur'oni karimdan boshlanib butun siyosat axborot so dunyosid nui him kishilar jam bo'lan bir marosim bo'ldi islar majlis raisi numan degan shaklda buni bui tavsila hoatdaagar ko'mganlar bo'lsa bizi k habrimizni ko'rib bo'ldi di qilih bo'lsa endi turibdi mana Andın e, muşu toyga Amerika'dan e, Ömer Kanat efendim. E, aktif siyasetçimiz, e, Dünya Öğür Kurultu'na icraiye direktörü Ömer Kanat efendim katlaştı. Hem anısı Halide e, Kanat hanımı Amerika'dan e, bu, e, bu toy katlaşkan. Demek başka bütün e, İstanbul'daki Nurgun Şehir başlıkları ministerler, e, ministerler, Hakan Fidan'dan e, Toyda hem sanat dünyası, nurgun kişiler katnaşkan bu yığınla, bu toy mırasımına. Elbette bu iki yaşının ki, hem siyasetçilerimiz mi hem, Halkara Şarkı Türkistan Teşkilatlar Birlikinin ki, Reisi Hidayet ile Oğuz Khan Başçılıklı ki, Hayat. Ve başka Türkiye, Nuri Türkiye'de efendim mi oturdu bana. Demek ki yani sanıp, sanat mesela oturup koysam, hala uzun sözleyemem. Demek ki, kerek yok, kağın ne, kör vasak buldum. nurg'un kishilar qatnashgan ko'ngillik e, bir to'y murosim bo'ldi yani. albatta e, bu to'y murosiminiki eng aqlli shaklda shu yerga qatnashgan ata e, shu yerda shu nurg'un muxbirlar ziyorat qilib e, bu millat vakili vakiliyai parlament a'zosi saur xonimniki kim bilan to'y deb biz kuyov o'g'ilni chunki u uyrdagi ministrlar ayrim ayrim muxbirlar ziyoratgan videolar sinlar bourdi Iı, biz yigitning kim ekanligini kimdi bu ajoba degan hamma yigitni bilgandan keyin uni kim ekanligini bilgandan keyin biz bo'ldik deb parlament a'zolari bo'lsin sud dunyosidagi kishilar bo'lsin ularning degan so'zlarni biz ko'rdik hamda osha qatnashgan har birisiga eng aqlli shaklda yigitning uyg'ur bo'lishining o'zi lam davoymizni sharq turkiston davosini asl tudi uyg'ur xalqiningki bugun mayli bu sohada bo'lsin turkiyaning eng kuchli yuzi bo'lgan bir yerda ishlaydigan shuni beshidaki bir kishi savisi kelgan bo'lsin amerikadiki siyosat qilayotganlar bo'lsinturo'xshashyoki yaponiyaniki bo'lsin dunyoning har qaysi joylarida yoshlarimizni uyg'urlarniki shu davlatni ichida işte nufuzliq to'nilg'an hamma etirof qildigan kishilardan bo'lib shu safiga safga qo'shilishi bu davomiza yoki o'sha bu yoi yani, bu tarafdan yo u tarafdan ijobiy ta'sir ko'rsatadigan narsalar shu yig'ina qatnashgan hamma kishi uyg'urlarni bugungi ahvalni qandaq ahvolda ekanligini o'ylab eng o'ltirdia a bir biraqim kaldasini o'tkazdi buni bu biz uchun foydali bir masala inshaalloh xayrlik bo'lishini davoyimiz uchun va bu ikki yoshni baxtli bo'lishini umid qilamiz inshaalloh alloh umr bersa yana bir aydidi oldimizga adi qabrmizda ما اتيكم خبر ما تذكرونش امام السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته